Ma, Tanlaysan. Nima gap? Voy, futbolka вообще zo'r turibdi-yu. Voy, bekor maqtading-de. Maqtasang yana ketadi bilaman. Ne vaqtiysan? Xullas, shu o'g'limga qizingizni so'rab keldim. Assalomu alaykum. To'g'risini aytsam, ichmaydi, chakmaydi. Ish bilarmi? Rosa aqlli, tilla bola. Ishonmasangiz ana mahalladan so'rang, ulfatlari ham bir ko'cha ko'rgan, yaxshi bola deb. Shunaqa bola. Shu rangini olishingiz kerak. Nimaga? Rangingiz, figurangiz ideal ekan, zo'r yarashdi. Sani maqtamadi. Ko'ray, boshqa bolani maqtab oldi. Mana shu Ozod uyalishini atilab qiladi-da. Давай, dokan uyaltirib tekshirib ko'ramiz. Давай. Qaqqa boryapmiz, bolalar? O'rtoq, sochingcha cho'tka olinibdi lekin, ishon. Voy, soqollari ham такой брутальный edi. Ayniqsa bor, zalga chiqayotganing bilinibdi lekin. Kashokligini qaragin. O uyalishlaring ham o'zing yarashadi bor-u. Voy, uni. Ozod. Yolg'ondan qilmas ekan. Nima bo'lgan o'zi bularga? Ha, ikkita uchta uspakatelni qilib yuboring. Tomiringiz zo'r ekan, bittada tushdim lekin. Bor qosh shuni olib kel.